Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Barchangizga xayrli oqshom tilagan holda bugungi suhbatimizni boshlaymiz. Demak, bugungi suhbatdoshim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, chin ma'noda san'at fidoisi bo'lgan marhum ijodkor Klara Jalilovaning farzandi Furqat Ahmedov. Maftun etib kelayotgan go'zal ayol Klara xonim Jalilova o'tiribdilar. O'ziga o'zi savol berarkan, men kimman? Nima maqsad bilan bu dunyoda yashayapman? Degan savolni albatta berarkan. Shu jumladan rahmatli onaxonimiz, valide muhtaram onajonimiz, Klaraxon ona shu savolni o'zlariga ko'p berardilar. Menga ham ko'p berardilar. Bolam nima ish qilasan, kimsan? Insonlarga nima foydang tegyapti? Qo'lingdan kelgan yaxshilikni qilasanmi? Shu savolni o'zingga ko'p bergin deb gapirardilar. Albatta yoshingizga qaramasdan onani yo'qotish har doim ham og'ir. Uzr. Lekin shu inson men bir farzandlari tariqasida emas. Bir tashqi tomondan qaraganimda insonlarning qalbida shunaqangi bir yorug' iz qoldirdilarki, bir xushchaqchaq, rostgo'y, to'g'ri yo'lda yuradigan, aytganimdek insonlarga qo'ldan kelgancha yaxshilik qiladigan inson tariqasida iz qoldirdilar. O'zi nima yetmaydi mana o'g'limga, a? Yegani oldida, yemagani ketida bo'lsa, a? Shukr qilishni bilmaydi hozirgi yoshlar, shukr qilishni bilishmaydi. Hamaylin. Mana peshonasi borib mana shu devorga tegadi-de. Keyin insofga keladi albatta. Ha? Bolajon. Mana uni olib qo'ying. Arzimasa ham, kamko sizga ishlatib turasiz. Qo'ysang-chi bolam, ol pulingni. Yorug' bir yulduz bo'lib o'tdilar. Haqiqatan ham bu shunaqa. Albatta har bir inson kimni maqtaydi, onasini maqtaydi. Bolaligimdan bu g'amxo'rlik hech insonni xotirasidan ko'chmas ekan, qolar ekan abadiy abad. Men tirik ekanmanki, onajonimning qo'llarini shirin taom tayyorlab ke bo'lam. Undan yegin, ichgin, o'tir. Mana senga san deb tayyorladim shuni. Degan gaplari, harakatlari endi mana faqat xotirada qoldi. Furqat aka, so'nggi kunlarini qanday eslaysiz? Ona jonimizning so'nggi kunlari turib yurib ketaman deb juda ishondilar. Xo'sh. Peshonalariga yozilgan ekan. Mana bu yil yaratganni o'zi chaqirib yer yuzidagi Allohning uyi. Demak, Makka va Madina, Madinai Munavvaraga ziyorat safariga borib keldik. Men onamlarning qo'limdan kelgancha xizmatlarini qildim. Albatta kam ko'st ko'p. Onamni sharofati bilan o'sha joylarga bordim. Safardan kelganimizdan keyin uyda ko'p mehmondorchilik bo'ldi. Ro'zani bir hafta o'tgandan keyin
juda bir ajoyib odatlari bor edi. Sipirgini ko'tarib olardilar-da, shu hovliga chiqib o'sha domda yashardilar, shu birinchi qavatda. Sipirgini ko'tarib olib shu tashqariga chiqib tashqarildagi sipirardilar, tozalikni yaxshi ko'rardilar. Men ham kelsam, bolam, ana sipirgini olib, ana sipirib qo'y. To'g'risini aytish kerak, bu gap bir yoqardi, bir yoqmas edi. Buni hech bekitib o'tiradigan joyi yo'q. Onajon, aman erkak kishi bilan chiqib sipiraman. A nima bo'pti bolam? Yer yuzini ochgan savob Alloh suyadi. Ochib bor sipirki, savobga qolasan dedilar. Bir gal sipirsak, bir gal sipirmas edim. Shu bir kunlardan biri saharlikni qilib tashqariga chiqaman deb shu zinadan yiqilib turadi. Shu bittagina zinadan bitta o'zi u endi peshona ekan. Shu bilan yotib qoldilar, shifoxonaga tushdilar. Hamma yo da insonlar bilan yaxshi gaplashib, ko'ngilni ko'tarib o'sha shifoxonada ham borsam, xabar olgani voy onajoningiz ajoyib ekanlar, ashulalar aytib berdilar yotgan joylarida. Bizani kuldirdilar. Bizani hammamizni kayfiyatimizni ko'tardilar deb uyga keldik. Uyga kelgandan keyin mana ming rahmat shogirdlar, jiyanlar, nabiralar, nabira jiyanlar hammaligisi kelib xabar olib turishdi. Onajon duo qiling, onajon duo qiling deb hammani duo qilurdilar. Ishonardilar, men yaqinda turib ketaman, men hech yotmayman men bunaqa. Ilkmidik hech qachon bu koronaviruslarini xudoga xudo bo'lganda. Mana hozir mana qaraylar hozir o'sha boshqa mahal o'sha. Judayam kamaydi xudoga shukr, yaxshi. Xudoyo yaxshi bo'lsa O'zbekistonga ko'z tegmasin. Yomonlarning yuzini teskari qilsin xudoyo xudo bo'lganda. Xudoyo prezidentimiz sog' salomat bo'lsin baxtimizga hammamizga. Sizlarga ham sog' bo'linglar. Omon bo'linglar. Ishlaringizga rivoj, san'atingizga bundan ham zo'r bo'lsin. Xudoyo xudo bo'lganda bundan ham Alloh shifo bersin. Tezroq yurib yurib ketdi. Yugurib yugurib yuring endi. Yino densan gullariga ko'zing olur bezaklari tilladan. Endi yaratganni o'zini amri bo'lay ekan. Negadir kuch-quvvatdan qolganlardan keyin endi menga qarab bo'lam. Mani hech og'ir eslamanglar. Hey onajon, nima deyapsiz? Yo'q. Mani gapimni yaxshilab eshitib ol. Xo'p, xo'p, ona labbay. Mani hech og'ir eslamanglar. Men mana shu xushchaqchaq insonman. Duo qilinglar. Hey onajon, nima deyapsiz? Hali xudo xolisa yana boramiz o'sha chiroyli safarlarga, eng ulug' safarlarga.
demek haccu umre safarlariga. Sabam ha xudo xolisa albatta, albatta. Deb shuna ko'ynimizni ko'tarib ayniqsa bandalikni bajo keltirishdan 15 gün ilgari shifoxonaga yotqizdik. Nima deymiz hali tiklanish, rehabilitatsiya maqsadi bilan. O'sha yerda ham hammani duo qildilar. Hammani duo qildilar. Lekin ko'proq uyqumdan bo'ladigan bo'lib qoldilar. Shu uyqumdan bo'lib bir uyg'onganlarida mayinda hazillashib askiya qilib onajon meni tanib olsinmi, men furqatman. Nima deyapsan, ey durachka degan gaplari bo'lardi. Nima deganing bu? Ya endi so'radim da onajon. Sen meni jinni bo'lib qoldi deb o'ylayapsan sen. Yo'q. Hashna qilib o'sha yerda ham askiyala qilib, keyin uyga keldik. Uyga kelganlaridan keyin endi to'g'risini aytish kerak. Barvan ko'ngil sezarkan. Ishlaring qalay? Rahmat, juda yaxshi. Shuni so'rayman deb shirin uyqumdan uyg'otdingizmi? Qara. Qanday ajoyib kecha. Quruqlan sarishini qara. Go'yo ikkovimizdan boshqa hech kim yo'q deb olamda. Ochig'ini ayting. Gapni cho'zmang. Biron qarindoshimiz o'lib qoldimi? Ahmoqman? Hech kim o'lgani yo'q. Men o'zim aytaman. Ko'nglim sezib hamma qon qarindosh yaqinlarga kelinglar. Onadan bir duolarini olinglar, onadan bir rozi-rizolik so'ranglar dedim. Deb aytib boshladim hammaga. Shu ayniqsa oxirgi hafta. Oxirgi hafta. Ming rahmat. Mana onamdan bizga 3 farzand. Demak, men kattasiman. Mendan keyin yana 2 ukam. Endi bugungi kunda biri olamdan o'tgan. Mendan keyingisi kichkina ukam Shovkat. Ming rahmat shu ukamga. Onaga juda yaxshi qaradi. Onani oldida bo'lib turdi. Hammani ham farzandi shunaqa bo'lsin. Shovkat ukamni qizalog'i 8 yashar. Mani jiyanim ham emas, mani qizim. Yasminaxon. U kishi ham juda onaga yaxshi qarab, buvijon qilib kecha ham, kunduz ham qaradi. Bizning oilamizda mana bizni onam 3 farzand ko'rgan bo'lsalar, yana 4 farzandlari ham bor. Mani sinim. Rahmatli Muhabbat xolamni qizlari Nargizaxon. Endi sinim bugungi kunda taqdiri taqozosi bilan uzoqda yashaydi. Sinim yetib kela olmadi, lekin o'shatdan turib bo'lsa-da qo'lidan kelgan yordamni hammasini qildi. Hattoki ona o'tganlaridan keyin butun marosimlarini shu sinim qildi. Ming rahmat. Endi muxlislardan ko'p savol tushibdi. Kimlardir Furqatjon, kimlardir Doda, kimlardir Furqat aka deb murojaat qilishibdi. Nima sababdan ona O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist? Axir bu insonni, bu san'atkorni butun xalq taniydi, sevadi. Nima uchun bunaqa bo'lgan? Onamda bu savolga qisqa va mazmunli javob berardilar.
unvanını halk beradi. Men o'ylayman ki, men xalqning yuragidan joy olganman. O'zimni o'rnimni egallaganman. Menga unvonni xalq allaqachon berib bo'lgan. Hattoki hali O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni berilmagan turib berilmasdan turib O'zbekistonda xalq artisti bo'lganlar. Chunki men o'zimga yaqinda bir ma'lum bo'lib qoldi. SSR tarixi bo'yicha Moskvada 5 tagina film endi 4tasini bilmayman, lekin maftuniman bittasi 6 oy ekrandan tushmay kinoteatrlarda qo'yilgan ekan. İpekleri tınavdan İpekleri demen yazar tınavdan Şu 6 ay koyulgeni şu maftun iman bugün eken. Karin demek üsü sabık esir paytaxtı bugünkü kunda Rossiya devletini paytaxtı Moskva şahrıda O'sha 59-yilda Maftuniman filmi chiqqandan keyin 6 oy 5 ta filmning ichida eng ko'p ekranda ketgani Maftuniman bo'lgan ekan. Undan oldin onam 57-yilda Moskva shahrida o'tkazilgan 6-chi yoshlar studentlar Jahon festivalida 2ta oltin medalni qo'lga olganlar. Mana shu O'zbekistonni xalq qo'shuvlarini kuylab, laparchi degani endi ashula etib o'ynaydiganlar, raqsga tushadiganlar laparchi bo'ladi. Hamma lol qolgan. O'zbekistonni san'ati shunaqangi chiroyli san'at ekandi. Shuni juda zavqlanib gapirib berardilar. Endi hayot shunaqa ekan-da, bolam. Chiroyli ayol bo'lish qiyin bo'lar ekan deb aytardilar. Shuni ham kulib gapirardilar. Shunaqa ekan-da endi. Taqdir, peshona shunaqa ekan, dirdilar. Ona, qo'ying, siqilmang. Yo, hech siqilmayman, mana Xudoga shukr sila bor sila. Yana bir gapni aytardilarki, men to'g'ri bo'lganim uchun Alloh menga mana sizlardagi farzandlarni bergandir dedilar. Furqat aka, ko'ngillarida bir g'ashlikni sezarmidingiz? Chunki mana oxirgi marta o'sha 7-8 yil avval men suhbat qilganimda ham hali ularda san'atga bo'lgan chanqoqlik bor edi. Hali qaridim, 70dan oshdim. Bo'ldi endi kerak emas san'at degan bir tushuncha yo'q edi ularda. Yo'q edi. Kutib yashardilar rollarni o'sha paytda ham. Ha, aytardilarki, men aytardimdi, o'zim so'rardim. Ona qaysi bir rolni o'ynardingiz? Endi men boshqachasi gapir. Qaysi bir rolni boplab muxlislarga yetkazardingiz deganimda so'raganlarim doim aytardilarki, bolam bironta bir shunaqa bir qayni ona roli bo'lsa-da shu obrazni yaratsam o'ynab ashula etsam yaxshi qaynana bo'lsam degan joylari bor edi. Yaxshi qaynana qanaqa bo'lishini shu ko'rsatsam joyi kelganda tarbiyaviy joyi kelganda ko'ngilni ko'taradigan, hamroh bo'ladigan, qo'llab-quvvatlaydigan qayni onani obrazini yaratsam. Shu endi mana endi armon bo'lib qoldi.
aynan o'sha suhbatimda bir gaplari hech esimdan chiqmaydi. Xiyobonda uchrashganmiz. Endi yosh jurnalistman, hali qo'rqib afsonaviy san'atkordan intervyu olaman deb bir gaplari hech esimdan chiqmaydi. Ona qizim xafa bo'lma, ozgina kech qoldim. Pardoz andozimni qilguncha haqiqatan ham bir 18-20 yoshlik bir qizlarday bo'lib yurardilar-da o'sha paytda ham. Keyin men ha dedim, nima qildim suhbat qilgandan keyin yana mana yaqinda o'limlaridan oldin Ozoda Nursaidova xonanda borganlarida ham qizim videoga olma, pardozim yo'q hali degan joylari muhrlangan ekan video tasmaga. Haqiqatan juda bir go'zal ayol edilar, e'tiborli ayol edilar. Aynan o'sha muxlislar uchun pardoz qilaman, san'atkor bir chiroyli ko'rinishi kerak degan gaplari quloqlarim ostida haligacha qolib ketgan Furqat aka. Shu hozir so'raganingizdek oxir chog'larini qanaqa eslaysiz deganlaringizda ishonasizmi, mana shu endi oxirida har bir insonni kuch-quvvati qaytib qolar ekan. Onamiz ham bundan mustasno emas. Oxirida kuchlari yetmay qoldi. Yo'masam shu ertalab turishlari bilan shu yotgan holatlarida chiroyli pardoz qilib olardilar. O'zbekistonimizda eng kichkina do'ppi tikuvchisi O'zbekistonimizda eng katta do'ppi tikuvchisiga do'ppi sovg'a qildi. Do'ppining tagida kalla bor deydi dona xalqimiz. Bu kalla oddiy kalla emas. Sizdek go'zal. Bu o'sha vaqtlardagi Miss O'rta Osiyoga kiyg'izildi. Do'mbillab yuravering bizni vaqtimizga. Klara xonim Jalilova. Onangni otangga bepardoz ko'rsatmagin degan gapni shunaqa aytardilar. Chiroyli ko'zlarini bo'yab manam ko'rib xursand bo'lardim. Qachon ko'rardim? Chunki uyga endi xabardor bo'lib turinglar, har doim ko'chaga chiqishimiz bor. Uyga kamera qo'yib qo'ygan edim. Hozir mana hamma joyda oddiy mundostol ustida turadigan kameralar bor, o'shanaqasidan. Har doim kecha bo'ladimi, kunduz bo'ladimi, tong bo'ladimi, shom bo'ladimi qarab turardim. Onam nima qilyaptilar, qanaqa o'tiribdilar. Onajon yaxshimisiz deb kameradan ham so'rab qo'ysangiz, u eshitadilar. Yaxshiman, bolam, yaxshiman, o'zing tuzumsan. Qachon kelasan? Hozir men boraman, ozgina mana xizmatlarimni bitkazib olay. Bo'ldi. Kelishingda nohot cho'rak olib kelgin dedilar. Shu juda nohot cho'rakni yaxshi ko'rardilar. Mashhur 5 ochlida es shaharlarda endi shetda katta bo'lishgandi. Shu Furqat kinoteatri bo'lardi. O'sha yerda nohot cho'rak sotiladi. Men o'zim ham esimda shu. O'sha yerda nohot cho'rak bunaqa nohot cho'rak boshqa hech qatta yo'q. Endi hamma joyi taomlari o'ziga yarasha. Ammo bu taom o'zgacha edi. Onamlar shuni yaxshi ko'rardilar. Ona doim nohot cho'rak so'rays, boshqa taomdan olib boray, mana misol uchun tansi bir manti bo'ladimi, norim bo'ladimi, kabob bo'ladimi? Mayli, mayli. Opke, o'zing bilasan bolam, ozgina nohot cho'rak qo'shib kelgin. Tirdilar. Shu bilan shuni albatta olib kelardik. Xursand bo'lib, ana. Ko'rdingmi? Baribir ham bizani taomlarimiz mazali edi, deb shuni tamaddi qilardilar. Menga qara, men kichkinaman. Sen balansan, men semizman. Shtepsin tarab qo'ngan bilasanmi? Ha, bilaman. Men shunga o'xshaymiz ikkalamiz. Meni oldimdan ketmagin. Meni oldimdan hech qayerga ketmagin. Men qatta bo'lsam o'sha oldimga borib olgan, xo'pmidir? Furqat aka, yuqorida o'zingiz ham aytib o'tdingiz, chiroyli ayolga haqiqatan ham bir sinovlar juda ko'p keladi. Klara Jalilova hayotida ham juda katta sinovlar bo'lgan. Aynan o'sha bolalik chog'laringizda qaysi voqealar sizni ko'z o'ngingizdan ketmaydi? Onangizga qanchalik qiyin bo'lganligini anglay olganmisiz o'sha paytda?
Bu haqida o'zlari ham juda ko'p gapirardilar. Ayniqsa san'atkorga juda qiyin bo'lganini. Shunaqa bo'lgan. Onamlar juda sodda, kamtarin. Suxan so'z. Inson bo'lganlari uchun unaqa ularda bir ayyorlik unaqa narsalar yo'q edi. Endi ko'p narsalarni gapirib o'tish mumkin, ammo qiyinchiliklardan gapiradigan bo'lsak, ikkinchi turmushlari u kishi ham rahmatli bo'lib ketdilar. Rustam Nig'matov changchi konservatoriyada ishlagan professor, madaniyat institutida dekan bo'lgan, dotsent. Bir inson ikkinchi turmushlari bo'lgan. Shu ikkinchi turmushlaridan ikkita farzand ko'rganlar, Shuhrat bilan Shavkat. Aytganimdek Shuhrat olamdan o'tdi. Shavkat baraka topsin. Umrlari ziyoda bo'lsin. Bor shu ukam. Ming rahmat shu yigitga. Taqdir taqozosi bilan ikkinchi turmushlari ham bo'lmagan. Onam nahotki shu bitta farzandni ham yo'q, otam bor edi. Otam har doim, men otamdan juda ham xursandman. Men faxrlanaman. O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedovdan. O'zbekiston xalq artisti. Endi ularni unvonlarini gapiradigan bo'lsak, juda ham ko'p. Otam Yoqubjon ota Ahmedov. Men doim teatrlarga borib, xabar olardim, mendan xabar olardilar. Hech qachon unaqa orada uzilishlar bo'lmagan. Ammo onam o'sha kezlarda ikkinchi turmushlari ham bo'lmaganda qattiq siqilganlar. Nahotki endi shu ikkita farzandni men otasiz katta qilaman. Bilasizmi, moddiy tomondan o'ylamasdilar. Ma'naviy tomondan juda azoblanardilar. Ayniqsa o'sha kezlarda. Qarang, o'sha kunlar ham o'tdi ketdi. Hammasi joyiga tushib ketdi. Yigitlar katta yigit bo'lishdi. Xizmatlarga borib kelishdi. Yaxshi joylarda xizmat qilishdi. Hammasi shu onani ketidan. Onamlarni bir tomonlarini men aytib o'tishim kerak. Onamlar menga, ayniqsa menga bolam o'qigin. Bolam o'qimishli bo'lgin. Men o'qimadim, sen o'qigin dirdilar. Lekin nimaga unaqa dirdilar bilmayman, chunki o'zlari ham maktabni ham bitirganlar, institutni ham bitirganlar. Endi aytardilarki, yo'q bolam, men o'sha institutga kirganim, men o'sha Klara Jalilova bo'lgan edim. O'qituvchilar shunda, Klara, qani bir dup tikdimmi yoki boshqa bir qo'shiqingni aytib ber deb aytib berardim auditoriyada, butun auditoriyada ekzaminatsiya. Shu bilan baho qo'yib bo'ldi, bor. Sen tayyor san'atkorsan, bor. Men shunaqa tamomlaganman dedilar. Menga aytardilarki, yo'q bolam, sen o'qigin, ilmli bo'lgin. Mana endi nohotki shu bugun kelib, men shu onamning xizmatlarini menga nisbatan. Hozir shu gapimni yoshi ulug' odamlar eshitayotgan bo'lsa, juda yaxshi tushunishadi, bilishadi.
73-ci illədə, 72-ci illədə mən uşəndə demək 5-ci, 6-cı sınıf oquçısıman. 100 sum pul katta pul bulardı. Şu oktyabr, noyabr aylarda mənə şu pulu verərdilədi baram? Var. Gazetə, jurnallarga abunə bubkə. Hala gəninge. Mən barıb albatta uşu payıttı yaxşı-yaxşı gazeteli bulardı. Markaziy gazetələr. Endi u paytda Sovet paytı. Pravda, Izvestiya, Trud, Komsomolskaya Pravda, bay-bay-bay. Toshkent oqshomi. U gazetələr. Yana bir joyga yuborardilar, bir odam oldiga, u odam oldiga borsam Roman gazeta. Texnika molodezhi. Nauka i zhizn. Советская культура, вахаказа, вахаказа, юный техник, юный биолог. Бай-бай-бай-бай. Бір елі ішіде ойымызды бітті күтіпхана еғыларды. Шунге хеч қачан пүл аямасыдылы. Еткен китабымы абирардылы. Бір күн келдім. Она, мен ендуша пайтты яңгі университетке кірген пайтым. Mənge Leninni 55 tomli yığımını obering. Xop, bola. Qatdi bor ekan. Men bilmasam, men magazinlarda bor palam. Bir joydan top keldim. Shunda oyog'imni yerga tekkizmi, o'sha qo'yib borib, o'sha yerdan olib kelganmiz 55 tomini ko'tarib. Toba. Ana shu darajada meni ilm olishimga, ilmli bo'lishimga juda katta ahamiyat berganlar. Mana shu onajon. Endi menga ko'p savol berishadi. Nimaga siz san'at yo'lidan ketmadingiz deb. Onam o'zlari aytganlar. Men san'atda juda qiynaldim. Juda qiynaldim. Bolam bunaqa qiynalishini men xohlamadim. Universitetda tarix fakulteti bilan yuridik fakultetida o'qidim. Vaqt soatida davlat muassasalarida ishladim. Hozir endi mana nafaqada bizni onam xohlamadilar. Onam xohlamadilar. Bolam, sen ilim yo'lidan yurgin. Men qiynaldim, sen qiynalmagin. Endi hozir kichkina ukamni qizi shu Yasminaxon tani joni sog' bo'lsin. Quyib qo'ygan onamni yoshliklari. Nihoyatda muzikalni qiz. Ajab emas. Shu qizimiz buyuk buvisini yo'lidan ketsa. Furqat aka, bilishimcha, adashmasam, biz u paytda juda kichkina edik. Charxpalak serialida bir nechta epizodda suratga tushgansiz. Bunaqa bir serialga kirib qolishingizga nima sabab bo'lgan? Otamga ming rahmat. Bir kun endi u paytda Charxpalak adashmasam 95-chi, 96-chi yillarda suratga olingan bo'lsa, u paytda ofisimiz bo'lardi endi. Hamma tijoratchi shu jumladan biz ham endi bir inson kirib keldilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. Savolatli, Oqsaruvdan kelgan chiroyli inson. Furqatjon, men Shavkat akangizman. Keling, Shavkat aka, assalomu alaykum. Siz meni taniysizmi? Endi uzr, Shavkat aka, tanimay turibman.
Ben Şokat Cunadullayev, ben de rejissörüm. Ha gelin Şokat'ı ki. Lebbey ne hizmet? Furkatcan, şu bir yakışı bir serial ne surat ki çürüş cereyanını başlamamıza. Sizge bir taklifimiz var. Şu bir rol var. Şunu siz icra etseyiz. O payette indi hali biz cüde bir iş bularman. Rusçası gitken de bir dilavoy. Şoketeke min rahmet sizge şunçali hürmet kılıp taklif etip siz. Ben canım minem. Vaktim yok lekigin. Dip Şoketeke'ni rahmetli Şoketeke'ni hürmet izzet minem kuzatıp koydum. Ula ha ha. Bunda akıllıla da çıkıp gittiler. Beni indi uşup ayıttı indi maşineye oturup bora degen joyim hozir qatki esimda yo'q. Yo'lda ketayotdim birdaniga hali qo'l telefonim jirinlab qoldi. Qarasam dadamlarning nomerlari. Labbay dada. Haqiqatdasan. Yo'lda ketayotib. Tez teatrga kelib ketgin dedilar. Xo'p bo'ladi. Hali shunday yo'ldan qaytirib mashinani darrov teatrga bordim, kabinetlarga kirsam haligi meni oldimdan chiqib ketgan Shokatiga o'tiribdilar. Dadamlar menga mundoq qaradilar-da, Shokatiga tanisanmi dedim. Men aytdimki, "Ha, tanishdim, tanishdim" dedi. Menga dedilar, "Shunaqangi zo'r ssenariy olib keldilar" dedilar. Men o'qib chiqdim bolam. Menga juda ham yoqdi. Menga bitta rol berilgan, o'sha yerda meni yordamchimmi roli bor ekan. Şunu sen icra etsen dediler. Çündüğü mü dediler? Elbette çündüm dediler. Bol da kötü uğurdular. Şu bana. Min rahmet şu otamız. Otam şuna kıgenler ki bana ilk kelamız gelmeyi isterli. Yaşayam şuna kıgeni kelle. Navai diyem şuna ki bugün. 80. yıl şey. Alişir Navai tele serialı alingende. Maqsud Yunusov rejissör. Menga aytganlar. Sen Hazrat Mir Alisher Navoiyni yoshligini o'ynaysan, uyog'ini otang davom ettirib ketadi. La. Deb mana u ham istalik bo'lib qoldi mana. Shu seriallarni ko'rib o'tirsak, hozir ularning ichida kim bor, kim yo'q? Kino olami albatta o'zgacha olam. Albatta istiman, ishonaman. Bundan buyog'iga ma'no mantiqqa boy kinolar tarbiyaviy ahamiyatga ega kuchli seriallar, kinolar olinishiga o'zimizni yosh o'zbek rejissyorlari, yosh o'zbek artistlari, aktyorlari shu rollarni chiroyli ijro etishiga albatta ishonaman. Endi to'g'ri. Albatta shu seriallarda bir ma'no, mantiqqa boy bir bizning yoshimizga yarasha bironta bir chiroyli rol bo'lsa, albatta biz ham yo'q demaymiz. Shaxsan o'zim yo'q demayman hech qachon. Shu paytgacha chiqmaganimiz sababi ham shu. Rollar unaqa chuqur rollar emas edi. Bundan buyog'i bo'lsa albatta tayyormiz. Yalaqim. Furqat aka, o'sha bir narsa esimda qolgan edi. Buni men keyinchalik o'rganib ham chiqdim. Osha O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Klara Jalilovani arxivda 250 dan ortiq qo'shiqlari mavjud. Bu aynan osha filmlardan tashqari bo'lgan ijodlari. Chunki Klara pa rahmatli aynan aktrisalikni emas, xonandalikni birinchi o'ringa qo'ygan inson edi. Shunaqa ekan. Shunaqa edilar, o'zlari aytardilar.
Ben sanatkorman, lekin ben qo'shiqchiman. Shunaqa. Qo'shiqchilikni birinchi o'rinda turardilar, darajasi birinchi edi. Lekin bir gaplari esimda qolib ketgan. Arxivda juda ko'p ijod namunalarim yo'qolib ketdi. Buni sababini so'rasam, suv toshib, aynan mana osha plyonkalarim zaxta namiqib sifatini yo'qotibdi. Degan gapni shunaqa kuyinib, hattoki bir ko'ziga yosh olib aytgan edilar. Shunaqa. U narsa tiklay oldinglarmi u narsani? Juda urindingiz bilishimcha bunga. Juda urindim. Oxirgi payt ikkita qo'shuvlarini yana topib oldik. Bittasi Tatura di Dombiyor afg'on qo'shig'i. İkincisi İran koşuğu. Gülihandan. Bu koşuğlarını yok alıp gitkendi bilerdik. Şimdi uşa 55-56 yıllarda bekka Afgan koşuğçısı Hilal keyen. Şu koşuğçı bilen bular 4-5 koşu birgeliğinde icra etişken. Ana şu koşullar yok. Ben hamma tillada aytgan odamman. Hamma tillada o'qiyman. Afg'on. Afg'on, Eron, Tojik, Qozoqcha, Qirg'izcha, Qoraqalpoqcha, Rus tilida, Azerbaycancha, Ingliski aytganman. Ko'p tillada aytganman bolam. Dunyoni boshqa xalqlarning tilida, hattoki Peru davlatida san'atkor bo'lib o'tgan hozir ismlari sal xotiramga kelmayapti. Bir ashulachi ayol bo'lgan. Imma Sumak. Hattoki shularni qo'shuvlarini onam ijro etganlar. Ovozlari juda jarangdor. Rossiyada onamlarni vaqtida onamlarni ovozini obladatelnitsa xrustalnogo golosa deb nom berilgan ekan. Qarang. Mana shu narsalarni ham men onamlarga aytsam, "Ey bolam, endi hozir nima ahamiyati bor uni? Vaqtida gapirish kerak edi." deb aytdilar. Albatta ichlarida ancha san'atda ushalmagan orzulari onamlarning yuraklarida qolib ketuvdi. Mayli, balki bu ham bir sinovdir. Endi hozir ulab o'tdilar, endi bizga sinov bu. Joylar jannat bo'lsin. Nima deymiz endi? Klara Jalilovaning o'limlari haqidagi xabar rasman e'lon qilindi. 82 yoshda deb berildi. Undan keyin ba'zi manbalarda 83 yoshda deb berildi. 97 yoshda deb berildi. Va oradan bir muddat janozadan keyin 4 kundan keyin siz bilan qo'ng'iroqlashganimda juda dilimni og'ritgan holatlar bo'ldi deb o'tdingiz. Aynan nimalar sizni dilingizni og'ritdi? Inson o'tgandan keyin albatta aziz har doim ham aziz. Lekin hayotli paytida shu insonni ardoqlab, qo'llab-quvvatlash kerak. O'tgandan keyin mana hozir yo'q shu inson. Endi albatta ruhi bor, ishonamiz. Biz oldimizda, biz bilan birga, ammo o'zlari yo'q-ku axir. Uni hozir ketlaridan qancha iliq gaplarni gapirganimiz bilan biz bilmaymiz u gaplar yetib boryaptimi, yo'qmi? Endi ishonamiz, to'g'ri. Endi qaniydi o'sha ko'zlari ochuv, quloqlari eshitib turgan paytda shu narsalar bo'lsa edi.
bazı bir davlat muassasalardan kelib odamni xabar olgan deydi. Insonga nima kerak? Bir og'iz shirin gap, shirin so'z kerak. Shunga mana endi yoshlariga kelsak. Onam 37-yil 8-iyul de tug'ilganlar, dunyoga kelganlar. Bu kechirasiz, arifmetika-yu, buni sanab chiqib bo'ladi 83 yoshdagilar. Demak, shu masalada ham insonlar ozgina ahamiyat bermagan. Misol meni topish qiyin emas. Chunki ko'plar biladi, Klara xona panimidan shu Yoqub akani o'g'illari, shu Furqat aka. Xo'p, teatrga telefon qilishsa, teatrda dadamni topib berishadi. Hattoki teatrdagilar ham meni nomerimni bilishadi. Har doim kerak paytida telefon qilishadi. Kim so'rasa topib berishadi. Mana Furqat akaning nomerlari deb hattoki o'zligisi telefon qilib, palon odam so'rayaptilar. Gaplashasizmi? Albatta gaplashamiz. Endi bundan buyog'iga albatta hozir bizani endi minglab, agar millionlab bo'lmasa, tomoshabinlar ko'rib eshitib turibdi. Yosh ulug'larimizga e'tibori kuchaytiraylik. Hurmat izzatda. Bulardan oladigan ko'p narsa birinchi darajada tajriba, hayotiy tajriba. Bular o'tib kelgan past balandlarni ko'rib, bular ko'rgan narsalarni o'rganib, xulosalik chiqarib, bular qilgan endi beayb Parvardigor, bular qilgan xatolarni bizga qaytarishga, qaytarmaslikka harakat qilib, qaytarishdan o'zimizni tiyib, bularni qilgan xayrli ishlarini bizga yanada ko'proq qilib, ko'paytirib, mana shu yo'sinda o'zimizni tarbiyalab borsak, albatta nur ustiga alo nur bo'lardi. Avvalom boshi o'zimga ham, qolaversa mana sizlarga azizlarim. Endi to'g'ri qabul qilinglar. Bir ham maslahat, ham shu onamdan qolgan vasiyat shu. Shuni ko'p gapirardilar. Bolam, qo'lingdan kelsa yaxshilik qil. Kelmasa yomonlik qilma bolam. Mana bu kitoblarda o'qidim. Kitobni juda ham yaxshi ko'rardilar. Kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'rardilar. Bolam, menga palon kitob chiqibdi. Shayx hazratlarining mana yangi kitoblari chiqibdi. Odob va hayot. Yoki mana shu 36 ta tomini ham olib kelganman. Uni ham shu bilmadim menimcha shu bir yil ichida hammasini o'qib, daftarlariga yozib, uyda men juda ham xursandman. Hattoki bilasizlarmi shu yig'sam arxiv bo'ladi yozib ketgan daftarlari. Ichlariga shu duolarni yozib qo'yganlar, o'qib xulosalarini yozganlar. Mana endi ona yo'q, endi shu daftarlar bor, endi shu daftarlarni o'qiymiz. Furqat aka, bugungi tashrifingiz uchun, qimmatli vaqtingizni ayamasdan, shunchalik e'tibor berib kelganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Ilohim, sizni ham, mana ukangizni ham, barcha yaqinlaringizni, farzandlaringizni, tanijonlari sog' bo'lsin. Amin. Onaxonimiz Klara xonim Jalilova haqiqatdan jannatiy ayol edilar. Bunaqa bir muborak kunda olamdan o'tish, shuncha minglab, millionlab odamlarni duosini olish hammaga ham nasib etavermaydi. Allohim joylari jannatda bo'lsin. Amin. Amin. Sizlarga ham ming bora tashakkur. Rahmat. Yaratganni o'zi avvalon boshi el, yurt, xalq, vatanni tinchligini bersin. Xotiru jamligini bersin. Vatanimiz yuksalsin. Mana shu dunyo davlatlari ichida, dunyo vatanlarining ichida bizning vatanimiz o'rni o'zgacha
Bunga men ishonaman. Buni men bilaman. Chunki bizning yurtlar yurtimizdan allomalar chiqqan. Al-Buxoriylar chiqqan. Beruniylar, Mirzo Ulug'beklar, Boburiy, Timuriylar chiqqan. Bu vatan. Bunaqa vatan yer yuzida bitta. Shu vatanni siz u biz asrashimiz kerak, ko'z qora cho'g'imizdek. Yuksalishiga qo'limizdan kelgancha harakat qilishimiz kerak. To'g'ri gap bo'lishimiz kerak, to'g'ri harakat bo'lishimiz kerak. Xatolarimiz bir-birimizning xatolarimizni iloji boricha ochiq ko'ngillimi ham, halimlimi ham, yumshoqlimi ham, hamjihatlimi ham tuzatishimiz kerak. Katta gapirgan bo'lsam uzr so'rayman. Hammangizga ming rahmat. Ming rahmat. Albatta, albatta yana uchrashamiz. Yana ko'rishamiz. Xudo xohlasa, onajonni ruhi poklarini xotirlab yana chiroyli dasturxonlar atrofida birga bo'lamiz. Tani joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Hammanglar sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Qator qator filmlarda o'ynaylar, Xudoya. Omon bo'linglar.